prezidentimizin 3 dekabrdagi 29 sonli qarori bo'yicha har bir mahallada prezident hokim yordamchilari lavozimi ta'sis qilindi. Bizlarning asosiy vazifamiz aholi bilan ishlash, kambag'allikdan chiqarish, tadbirkorlikni rivojlantirishdan iborat bo'lib, bizda mahalla bilan ishlash bo'yicha hozir masofaviy muammolar mavjud edi. Shu muammolarga yetish berish bo'yicha hozir tumanimiz hokimi tomonidan har bir mahallaga skuterlar taqdim qilindi. Xudo xolasa endi bu yog'iga faqat bitta talab qo'yiladi, ishlash xalq bilan va xalqning ishonchini oqlash. Xudo xolasa prezidentimizning ishonchini oqlaymiz degan umiddaman.